Oktyabr 1388 yıl. Yalu Deryası. Taksir, bu ondan bilen gepleş gerek. Belki bizge mukofat verişer. Cüngülünün bolaları var ve... Gepemden dikkat bile eşitliler. Biz mahsus koşullarımız. Tez arada boyup gidemez. Menge iş ona vereyim. Tez artımdan yürüyler. Kana... Eşitliyim mi? Boyup giderken biz. Ertege tan saharlap manzilimizge kaytamız. Ha bolada! Karol! Biz mahsus koşullarımız bu. Zabıt maha tayyar mısınız? Ha? Kuşun çekinişke tayyar. Biz hücumge uçuşumuz gerek bu. Bakan biz tarihimizin yangi sahifasını açamaz. Büyüklüğümüzün ispat kılın. Şan şaraf vakti geldi. Şaşmayın. Onvazi noçer. Onday kılmayın. Barca askerler yakdıl buluşları gerek. Kana kulağım sende. Gebirçi. Leya dünge bir kadem kolgende. Nege çekin yapmaz? Nahat yüşünü çünmeyetken bu sen. Eğer ketmesek birinciden. Taşkın vaxtıda yolda çalgıyımız. Doğru. İki önceden yağmur vaxtıda oklardan faydalanış cüdeyem kıyım buladı. Ha? Üçüncüden gerek bu kasa hiç kim bizge yardan beri almaydı. Doğru etes. Şuna hangi küçük devlet ülken saltanatke hücum kılışı bir adabliktir. Nima? Düşmanlarını kaydab yuborish bir adablik mi? Onlarga hücum kılıp ulpan salışımız gerek edik o. Sadece o. Ondi askersen o namın çakılı örgatasan. Ama bu akılsızlık o taksir. Saltanatın zulmüge karşılık kılış bir adablik mi? Yomburda deyip yine cengden vazgeçişçi. Siyon kurtarış adab kekiradim. Sizler hakimiyetini tartıp alıp memleketin uzingizge boysundurışge karar kılıyap sizler. Doğru ayet yapmam mı? Maha! Cenge tayansan boladı mı? Men memleketinin bolu barışta iştirak etişini istemeyim ben. Yakşısı baskıncı bol gelin makul rağ. Taksir, yürüyün. Cüngil, gittik. Yaramaz! Taksir, sen oğlunu kayıtıp görmeysen. Bu çiler şapkatsız bulmayın. Ahır burada mı su?
o'zing shuni xohlading. Alg'a! Sizlar kelmasa kapitani Soma. Sizlarda 10 ta Buda haykalchasi bormi? Ular boshqa kelmadi. Yog'ochlar ostida. Budaga sharaflar bo'lsin. Evol. Agar o'ldirmasang unga bog'lanib qolasan. Keyin bu ziyon yetkazishi mumkin. Shuni esdan chiqarma. Haykalchalarni topinglar. O bo'ladi. Oltin. Buni qaranglar. Qoyil. Ayollarni sotishar ekan. Qo'rqmanglar. Sizlarni uyingizga jo'natamiz. Opajon. Kimni opa deyapsan? Meni o'zingiz bilan olib qoling. Meni dadam qullikka sotib yuborganlar. Bizning hayotimiz xavf-xatarga to'la. Qulliklardan xavfliroq emasdir. Ovqatingizni pishiraman, kiyimingizni yuvaman. Qolaversan, ayni bizga kerakli odam ekan. Suvga tushib ketdi. Shunaqangi qimmatbaho buyumni ham suvga tushirib yuboradimi odam? Ostan tushib ketdi. Qanday falokat bo'ldi-ya? Qara. Ye? Qoyil, uddalanish shekilli. Barakalla. Qoyil. Qoyil.
dengiz qora, qizil dengiz esa qizil, oq dengiz esa oppoq. Hamma dengizlar ham moviy rangda bo'lavermaydi. Haftadan siz juda ko'p qiziqarli sarguzashtlarni boshdan kechirganga o'xshaysiz. Bada ham juda ko'p sayohat qilgan va yuzda tabassum bilan Ummon uzra uchib o'tgan. Men Sarob dengizini kesib o'tganimga qadar juda ko'p sayohat qilganman. Dengiz mi ya başka narsa mı nima bo'lsa ham? Sarı rangda bo'lgani ma'qul. Nima bu? Bizning hududda qanday odamlar paydo bo'lib qolishdi? Bu rostdan ham juda g'alatimi, a? Bas qiling. Quruq gaplar joningizga tegmadimi? Keyin nima bo'ldi? Nima ekanini bilmoqchi bo'ldik. O'sha notanish odamlarning oldiga vakil jo'natmoqchi bo'ldik. Daxlsiz suvlarda uchrashmoqchi bo'lgandik-da. Asosiy gapga o'tsangiz-chi? Biz yo'qoldi jo'natdik. Ana u tentaklar esa qandaydir solaqmonni jo'natishibdi. Ota nima edi-ya? Hozir esa bolaychi. Kilpovalenniy. Ha, to'g'ri. Kilpovalenniy edi. Yevoluni chilparchin qitashadi. Shunda 500 kishi unga otildi. 5000 kishi edi. Shunaqa ko'pmi? Har holda 500dan ko'proq edi. Unga 5000 kishi hujum qildi. Dengiz qap-qizil rangga bo'yalguncha jang davom etdi. Abbo, bunda nima foyda? O'sha sassiq aynagan balig'ni deb shuncha kurashdikmi? Har kuni shu rasvo balig'ini yeymiz. Qornim og'riydi. Endi nega hammani ishtahasini buzyapsan? Aytishlaricha kapitan o'ziga 12 xonali uy sotib olganmish. Biz pullarimizni qachon olamiz, ha? Gap sotishni bas qilinglar. Biz bitta oilamiz. Xonim, o'zingiz kema boshlig'i bo'lib qo'ya qoling. Buni qanchalik kutayotganimizni bilsangiz edi. Sizdan zo'r boshliq chiqadi-da. Endi tilini tiyib o'tirsa bo'larmidi? O'lganda ham sendan qaror chiqmaydi. Men o'ylab qoldim hali. Sen o'ylashni kim qo'yibdi? Bunday paytda haqiqiy qaroqchi shu ham sira odam bo'lmadi-da. U allaqachon boshqa ish topish kerak edi. Qaroqchida ham dengiz kasali bo'larmishmi? O'rgildim. Ichaga maqtarilib ketyapti-ya. Dengiz kasali ham jonim ketdi. Ammo kiniyani oldi hisobot berishim kerak-da. Agar bosqinchini olib kelmasam kallamdan ayrilaman. Oilashimcha bu vaziyatdan qutulishni yo'lini topamiz. Men sizga 7 ta qaroqchi beraman. Qaroqchiga bu qanday qarisi qadar, ha? Ular bir to'da qalang qasanglar xolos. Ishonmasangiz o'zingiz tekshirib ko'ring. Qaroqchi, labbay. Oqsoch, labbay. Kichkina, labbay. Baqaloq. Shu yerdaman. O'tkir ko'z dengiz toychasi. Shu yerdaman. U qanday odam, ha? Shu qaroqchilar kapitani ekanmi? Yuqisini o'zginasi. Nima bo'lganda ham bu menga yoqmadi. Ularni bog'lang. Bo'lmasa. O'z birodarlaringizga xiyonat qilyapsizmi? Aramizda qalang'i qashang'ilar ko'payib ketdi. Ular menga birodar emas. Xonim, yordam bering. Qaroqchi bunday ish qilmasligi lozim. Ularga homiylik qilmoqchimisan? Bu qanday sirpetlik? Ularni olib keting. Kapitan, shu ayolni menga sovg'a qiling. Bu ayol meni o'ng qo'lim. Uni ortida turgan qizga nima deysiz? Uni olib keting. Ablah, qo'yib yuboringlar. Men qaroqchiman-ku. Hoy, qo'linglar ol. Bas qilinglar. Uni qo'yib yuboringlar. Qolganlarga musallas va go'sht bering. To'yib yenglar, ichinglar va ularni unutinglar. Dengizda faqat qattiq qo'l. Voy yaramasang. Kapitan, bunga qanday haddingiz sig'di? Cho'chqalar minnatdor bo'lisharmidi? Men ularni himoya qilaman.
Neçi puldan tüştü? Kuzini uyup alış gerek seni. Şuşmayı dur. Utmuşta kılgen yaşlılıklarınız hakkı teslim bulsanız sizge şafkat kılama. Karakçının ikide yolu buladı. Ya ki ejderhanı aldığı kütarladı. Ya ki... Su cüdeyem soğuk. Unge korpa birinler. Jasonning alohida mavqeyi bo'ladi. Saltanatda adillik va halollik hukm surish kerak. Jasonni mustahkamlash uchun sizga davlat muhrini hadya qilamiz. Bundan buyon Xoqon saroyi sizlarni gullab yashnashingiz uchun g'amxo'rlik qiladi. An'analarimizga va siyosiy odob qoidalariga rioya qilgan holda siz saroyga 500 saroy bekalari va 200 haram ağalarını alışıngız gerek. Hürmet etibarınız için teşekkür abiyi Kakan. Hoş. Mana bunu Çasonga onu barışımız gerek. Bu yerde tinçlikler deyip ümit kılaman. Şıkılıp kozgalan kurtarılma gelmekin ha. Hey. Men shunchaki xavotirlanyapman. O'zingiz o'ylab ko'ring. Axir siyonchilar hokimiyatni egallashlari mumkin-ku. Davlatning nomi va muhriga e'tibor ham berishmaydi. Buni istagan odam qilishi mumkin. To'g'ri emasmi? Agar hamma qo'rqaversa, kim davlatni tayanchi bo'ladi? Nima bu? G'alati tovushni eshitdik. Bu yerlerde haroqchilar juda ham ko'p. Hamma tayyorlansin. Hamma tayyorlansin. Tayyorlaning. Qo'qing. Ey, bu nahang-ku. Elchini tinchini buzishga qanday jur'at etdi? Uni tuting! Tutinglar! Davlat muhri Jasonni
davlat muhri. Telba yo'lbarslar! Qayerdasiz? Esimni yeb qo'ydim shekilli. Faqat jinnilargina yo'lbarsni chaqirishi mumkin. Telba yo'lbarslar! Shunaqangi charchadimki. Hozir yiqilib tushsam kerak o'g. Tog'larda havo shunaqangi tozaki. Faqat qo'y. O'rmon ruhlari. Biz Sunak tog'idagi telba yo'lbarslarmiz. Sen bizga qo'shilmoqchi bo'lsang, bu yaxshi. Bizga o'zing haqingda gapirib berchi. Shul bo'lman. 10 yil haligi qaroqchilik qildim. O'nlab janglarda ishtirok etdim. Mamlakatdagi eng yaxshi qaroqchilardan biriman. Endi siyonchilarga qo'shilmoqchiman. Agar meni safingizga qo'shsangiz, bebaho tajribam bilan o'rta olishaman va zafar kuchingizga yordamlashaman. Meni qabul qiling, iltimos. Yaxshi, yaxshi. Agar shunaqangi qobiliyatli bo'lsang, nega dengizni tashlab ketding? Nima? Baliqni yoqtirmayman. Juda ham badbo'y. Men faqat go'sht yeyishim kerak deb o'ylayman. Men rost gapiryapman. Seni haydashdimi? Haydashdimi deysizmi? Albatta yo'q-da. Haydashgan ana. Sen ham bunday emas-da. Nega bunday deyapsiz? Hoy, safsatani to'xtat. Haqiqatni gapir. Yaxshi. Bu safar haqiqatni aytaman. Qaroqchi ekanligimda. Obro'yim va boyligim bor edi, ammo hayotimni bekat o'tkazib yubordim. O'shanda bu yorug' olamda nima uchun yashayapman? Nega bunday yolg'izman deb o'ylab qoldim. Nimani noto'g'ri qilyapman? Bir kuni haqiqiy erkak kabi ishonchli bo'lishga qaror qildim. Ko'zim yarq etib ochilib ketdi. Erkaksan-ku. Toqqa bor edim o'zimga o'zim. Ha? Toqqa borishim kerak edi. Xuddi shunday qildim ham. Bo'ldi, bas yetar. To'g'ri, sal g'alatiroqsan-u, ammo boradigan joying yo'q. Demak, qolishing mumkin. Shulbon 30-chi o'rinda bo'ladi. Sidqidilda mehnat qilishing kerak. Nega 30-chi o'rinda bo'laman? Shuncha tajribam bilan-a? Meni urib oqsoqollari orasida bo'lish kerak. Ay, oqsoqol. Borib ko'rishib chiq. Yo'q, onasining og'zingdan ketmagani menga. Bor, haddingdan oshma. Taqsir, bezovta qilganim uchun sir. Keling, o'tiring. Yaramas. Qanaqasiga nahang muhrni yutib yuboradi. Soqchilar, kallasini uzang. Hazrat oliylari. Bu juda qisiq, to'g'rimi? Ammo men haqiqatni gapiryapman. Balki rostini aytish kerakmikan, a? Bunchalik landavurlik qilishga qanday qadding chiqdi? Ammo men davlatni nomi yozilgan nomani saqlab qoldim. Agar u ham yo'qolganda edi, siz emas, men javob bergan bo'lardim. Ikkalamizni ham qatl etishardi. Undan ko'ra dengizda o'lib ketsam bo'lmasmi deya. Eh, ming afsus. Muhimi, dunyodagi muvozanatni yo'qotmaslik. Agar odamlar bundan xabar topishsa, sulola xudoning qahriga qolgani haqida mushmushlar tarqaladi. Men nimaki qilmay, cho'son uchun qilaman. Hech qanday nahang bo'lmagan. Sizlarga qaroqchilar hujum qilishgan. Hazrat oliylari, xizmatkoringizni avf eting. Nima? Shoshma. Nima gap o'zi? Sodir qulingiz Hansanjil
Büyük Min sülalesi Hakan'ı bile uçuraşıdan kayıt yatıp Koryo sülalesini hücumuna uçuradı. Ular devlet muhrunu tartıp alıştı. Hazreti Ali'leri. Muhr ne mi? Tartıp alıştı mı? Yok, beni kaybı bari. Dedi, kaçışa kandayı hattin çıktı. Sadık kulüngüz olsun, öldür mahcup oldu. Gerçi, ben devlet muhrunu saklayıp kalırmayan olsam da. Ama biz, devletimizin yenge namı yazılken namını ihtiyat kılışımız gerekti. Hazreti Ali'lere! Demek yenge namı çalsan eken de, ha? Ama muhur beni affettin. Bizni affettin. Düşmanını yok kılış gerek. Dağlar ve dengizde korona kaldıklardan tozalaşımız gerek. Avazini açar. Kozumdan yok alın. Çasan olur şeyle anladı. Barça tağ baskınçılarını ve karasçılarını kırıp taşlayın. Menge muhrına kaytarıp alıp gelin der. Muhrına kaytarıp gelen mızırlık bilen 15 günde. Fakat 15 günde. Gepimle çınçıyız mı? Ha! Hazreti Ali'yle. Malumatlardan anıkladım ki savdogar çoğu altın ve kumuş alıp geliyetkenmiş. 20 nefer adamı bile geliyet. Rahip bilgi verdi. Çıkına. Lebay. Endi sen kichkinasan. Belgi berilganda arqonni chopasan. Keyin men paydo bo'laman. Yo'lboshchi. Yo'lboshchi, nega menda tajribali odam qo'chimda ishtirok etmaydi? Nega arqonni men qirqishim kerak? Senga aytilgan shaqal arqonni doim kichkina qirqadi. Menga ishonsa bo'lardi-da. Örlerin. Gel verin. Hocam bekar kılladı. Kisi vereyim mi? Bekar kılladı. Kisi mi? Ne mi? Bekar onlar kopçuluk getiler. Geç gerek. Ha? Getin diye yapma. Kisi mi? Emme neye? İtler giriş yaptı. Koç gerek. Ne mi bu? Çıraşamız Fezra. Yol başlavçı. Ana onusu yol başlavçı iken. Yoksul beni taşlap gitme. Taşlap gitme. Yaka, yaka yürüyler. Ben ortamdan emas. Yok. Kaleyler. Yok. Ortadan yol boşlavçıyken onu tutuş gerek. Kança kaldık. Yarım odamımızdan ayrıldık. Kengi sefer. Lisinge bilen tokmaşamız mı? Ha? Nege boylarını tüneyimiz ha? Kembahlarını tüneseyken bu ledik o. Nege kara. Onu tırılıp sizlerge bilgi versemem. Nege koşup gitmediler ha? Onu safımızga qo'shmaslik kerak edi.
O bo'lmaganda momay pulga ega bo'lardik. Doim momay pul haqida gapirasan, ammo sira ham qo'limiz pul ko'rmayapti. Xudoni bergan kuni yulduzlarni kavlab qopon ovlaymiz. Jonga tigib ketdi. Shu ham hayot bo'ldimi? Ming afsus. Bo'ldi. Tushkunlikka tushma. Qirol qo'shinlari faqat tashqi qarashdangina dahshatli xolos. Quyosh botishi bilan hammasi uyiga tun taraqqay bo'ldi. To'g'ri aytyapmanmi? Ha, to'g'ri. Yo'lboshchi, u yoqqa qarang, u yoqqa. Bu haligi gaplaringiz ish bermadi. Yigitlar, faqat vahimaga tushmanglar. Xo'p, vahima qilmaymiz, ammo bu yaramaslar sira ham uxlamaydimi deyman. Yo'lboshchi, qochinglar! Nega ham shu la'nati tog'larga keldim, ha? Ming la'nat! Yashashni xohlaysanmi? Seni odamlaring qirolni o'ldirishga urinishgan. Bir vaqtlari oldingi qo'shinlar deding. Demak, nahangni tutishim kerak ekanda. Peshonani yorib muhrni top. Agar shunday qilsang, istagan narsangni olasan. Uddalay olmasang, nima bo'lishini bilasan. Xolinga maymunlar yig'laydi. Men faqat bir narsani bilaman. Hech qanday xatoga yo'l qo'yilmaydi. Senga kichikroq qo'shim beraman. Bugun chetda mina ol. Ertadan ish boshlaymiz. Bu ishda imillar bo'lmaydi. Unga ishonsa bo'larmikin? Men odamlarga ishonmayman. Ularning istagiga ishonaman. Afsonaviy yev olsanmisan? Dengiz hozir juda ham xavfli. Sizni bu yerga qanday shamol uchirdi? Bunaqang. Bir nechta kemadan ham katta. Uning beliga bayroq sanchilib qolgan. Uni tutasizlar, men esa ichini yoraman. Tushunarlimi? Kemamiz baliqchilar qayig'i emas. Nahang ovchilar kemasi ham emas. Nahanglar qirol ajdarxoni elchilaridir. Bu mavjudotlar tangri marhamatini yoki tavqi la'natini olib kelishadi. Biz ajdarxoga topinamiz. Bu ishdan bosh tortishingiz mumkin, ammo unda baringizni qirib tashlashimizga to'g'ri keladi. Bu ish... qo'lingizdan keladi deb o'ylamayman. Bu ish qiyin bo'ladi. Ammo men barchangizni, oilangizni qidirib topaman. Erkaklar, ayollar, qariyalar, bolalarni, sizga guruch yoki suv sotishga haddi chiqqan qishloqlarni kulini ko'kka savuraman. Do'stlar taslim bo'lmaguningizcha hammalarini tutib, kallasini tanasidan judo qildiraman. Ikkisanda. Nega bizni oldimizga keldingiz? Kema shamolga dosh berishi mumkin, ammo tezligi past. Biz nahangni taqib qila olmaymiz. Ammo sizni tezligingiz nahangni tutish uchun yetarli. Mana shuning uchun ham sizlarga 10 kun muhlat. Balki bu bir ko'z bizga pand bermoqchidir. Bundan unga nima foyda? Oldin hammasini aniqlaymiz. Yo'qol, men xonimni o'ng qo'liman. Qanday qarorga kelding? Bular harbiylar. Tirik qolish uchun ularga bo'ysunishimiz kerak. Demak, rozi bo'larkanmiz-da. Finlandiyaga boramiz.
ketdik. Vaqt bo'ldi. Ovqat esa tomdan tashaysan, ha? Go'sht yegim kelyapti. Go'sht yegim bor edi-da. O, buyuk bo'ldi. Qanchalar baxtsiz jonivor, ha? Abba. Uni qara. Mayli, yura qol. Qani ketdik. Suratda hayotdagidan chiroyliroq chiqibsiz. Odamlarning e'tiborini tortma. Ishni pishiramiz, g'oyib bo'lamiz. Тис-тис кеп тұрын. Конечно. Ох, как хорошо. Такие нежные ручки. Не останавливайся, пожалуйста. Похоже, ты устала, да? Ты можешь сесть на меня сверху, чтобы было удобнее. Предводитель Чан сдал нас солдатам, решил подставить нас. Я ничего не знаю. Неужели вы столкнулись с солдатами? Совсем неожиданно. Bizni qurol askarlarga sotishga qanday hadding sig'di? Gap. O'n kechaman. Bu tasodif ham bo'ldi. Nima, meni bilmaysizlarmi? Sizni taqdiringizni o'zgartiradigan bir narsa bor. 30 o'ram shoyi evaziga aytaman. Sabrim tugayapti. Qoling 20, 10, 10 o'ram. To'lamay qo'ya qoling, tekinga aytaman. Qo'rqqanni oltin va kumushlari ortilgan kemasini nahang yutib yubordi. Hozir hamma shuni gapiryapti. Kemani yutib yubordim. Balig'a qotishmay nahang kemani yutib yubordi. Bunday bemani gapni qayerdan olding? Kemada muhr bor edi. Muhr? Muhr dedingmi? Voy! Yordam bering! Erkaklarni suhbatiga aralashadigan bu ayol judayam boyovchi shekilli. Shundaymi? Qani o'sha erkaklar? Men faqat yovvoyi itlarni ko'ryapman. Va bitta taqir bo'rini ham. Aftidan xonim tog'liklar kimligini bilmaydilar shekilli. Ko'rinishi sanchigina zebo. Kimsiz o'sa? Balki tanisharmiz. Telba yo'lbars. Meni nomim bolalar yuraklarga qo'rquv soladi. Telba yo'lbars senmisan? Aftidan rostdan ham esingni yegansan shekilli. Yo'lingizdan qolmanglar. Namuncha yejeyding? Xonim bir urushda seni chalpayt qiladi. Siz to bosqinchilarimisiz. Hindistonni kavlab olish qiyin bo'lsa kerak. Bunaqangi qalang'i qasang'ilar bilan ovora bo'lish obro'yimizga to'g'ri kelmaydi. Bularni ko'ring. Eshitishimcha yevropalik va arab savdogarlar juda ko'p o'qotar qurollar olib kelishganmish. Bularni nima qilasiz? Nima nahang olamoqchimisiz? Men xoqoni sovg'a qilgan muhr hozir nahangni oshqozonida. Bu esa xosiyatsiz belgi. Ha, xonim. Demak, yordam berasizmi? Men mashhur pakman-ku. Ammo mamlakatdagi to'stopolalar, betartibliklar va qirol budaviylikni urug'ini yo'qotmoqchi ekanligini hisobga olsak, bu haykalchilarni sariq chaqaliga ham qadri yo'q. Ha, xonim, qadri yo'q. Bular sen uchun haykalchalar, ammo men uchun bir talay oltin. Narxini oltinda. Menga qara. Seni mamlakat emas, dengiz boqadi. Biz esa dengizni egalarimiz. Hammasini tushundim. Biz ertaga kelamiz. Yanglishmasam, bu 2-3 yo'q.
Tar yil muqaddam bo'lganda. Ulkan Ummonda biz 120 nafar dengiz askarlari bilan to'qnashdik. Qara tag'in go'sht kuyib ketmasin. Bilasizlarmi? Ular bizda qarovchilar ekanimizni bilib, to'g'ri chiqilib qolishdi. Bir safar 5000 qarovchiga qarshi 1.5 oy jang qilganmiz. Dengiz suvi qip-qizil rangga bo'yaldi. Keyin 17-chi dengiz jangi bo'ldi. Quyon kuyib ketdi-ku. Voy, yaramas. Nima deding? Quyon kuygani yo'q. Qara salgina qovurilib ketdi xolos, demoqchi edim. Men yaxshi qovurilgan go'shtni yaxshi ko'raman. Kim u? Boshqa kim ham bo'lishi mumkin? Men rohibman. Men bilan birga og'ir kunlarni boshdan kechirdingiz. Har kuni go'sht yeyolmadingiz. Har kuni ichkilik ichishingizni aytmagandim, ammo va'damni bajara olmadim. Shunday va'da berganmiding o'zi? Sizlarga bir narsani aytmoqchiman. Ha, bo'pti, men hammasini tushundim. Shu kun kelishini bilardim. Bunga allaqachon tayyorlangandim. Nimaga? Tarqalishimiz kerakligini shama qilyapsan-ku. Shuni aytyapman-da. Yo'q, unday demadim. Shu siz ham juda uzoq vaqt birga bo'lding. O'tiringlar va gapni oxirigacha eshiting. O'zingizni ehtiyot qiling. Qani turinglar, ketdik. Nimadir qilish kerak-ku axir. Qaroqchilar nondiga qanday borsak bo'ladi? Aniqlaymiz. Oltin va kumush to'ldirilgan kema bor. Eshityapsizmi? Shoshma. Kema? Xo'sh, keyinchi? Bu Xoqon menni qimmatbaho narsalari to'latilgan kemasi. Demak, Xoqonni xazinasi ekanda. Juda katta. Albatta-da, axir uni Xoqon menni o'zi yuborgan-ku. O'sha kemani. Buni tushuntirishim qiyin bo'ladi deb o'ylayman. O'lay, agar ichim qizib ketyapti, gapirsang-chi axir tezroq. O'sha kemani katta balo yutib yuborgan. Nimalar deyapsan? Qachondan beri bilasan-ku bizni. Hali ham qoidalarini o'rganib olmadingmi? Yo'lboshchini gapirib bo'lma. Nima? Baliq kemani yeyolarmikin? Baliq, ha? Meni tonka deb o'ylayapsanmi? O'ldirib qo'yasan. Qani, gapir. Qo'sh, hammasini ayt. O'sha xazina ortilgan kemaga nima bo'pti? Qizmay, tomizmay. Hammasini gapirchi. Kema, u baliqni oshqozonida. Ispaslar. Landovar, yana go'shtni kuydirib yuboribsan. Nega qaramading? Kattasi ham, kichigi ham bir ko'r. Hammasi tonka. Juda jonimga tegdingiz-da. Yoningni sug'urib olayma. Nega quyonni kuydirib yubording? Shoshma. O'sha baliq nahang emasmi? Nahang? Kemani nahang yutib yuborganiga ishonmayman. Ammo nahang muhrni yutib yuborgan bo'lishi mumkinmi? Lesongo vahimada bo'lsa kerak. Agar nahang tutsak, muammolarimizdan qutularkanmiz-da. Bizda ko'p ovqat va kiyimlar bo'ladi. Nahangni tutamas. Buning uchun qarmoq kerakmi yo to'r kerakmikin, ha? Ajoyib odamlar sizda. Nahangni tarmoq yoki to'r bilan ovlab bo'larmishmi? Nega mumkinmas? Uni judayam ulkan demaganmidim? Nima bo'lishidan qat'iy nazar, u bor yo'g'i baliq xolos. Dengiz mahsuloti. Dengiz mahsulotimi? Baliq baribir baliqda. Nima ham qilardi? Mana bunga qaranglar. Bu nahangni ko'zi. Miyini qatig'ini chiqaraymi? Men aldamayapman. Nahangni ko'zi judayam katta. Bir tasavvur qilinglar, ko'zi shunday bo'lsa, unda tishlari qanday ekan? Uni tishi yo'q. Ular boshqacha ovqatlanishadi. Kulmanglar. Uni qochishi boshqa. Yaxshisi nahangni qanday tishimiz kerakligini ayt. Bittagina yo'li bor. Ba'zan u suv sathiga chiqadi. O'sha payt uni ochish mumkin. Baliq nafas olish uchun suzib chiqadi demoqchimisan? Men tushunolmay qoldim. Men jiddiy gapiryapman. Nahang suv yuzasiga chiqadi.
Nefes alış için onu burnu yelkeste cahileşken burnudan osmanga su atadı. Bilesem mi? Vuş kılıp. Burun yelkede bulmasını tentegen biledi. Ne mi? Hep bu tane sabır takatı çeksiz emez. Hali kitni balasıyan buledi dersen. Belki balasını avukatlandırırsan ham. Albette de. Dekhengi balası buledi. Onu üstüne bakışadı. Vay avsarey. Canım gittikten gülsün. Kıvar iler. Tumşuğunu yormasan bu meydi. Bunca tentek avlar. Eh, yapım ne işitseniz şahır. Siz daim tağda yaşakansız. Dengizini uğringizde kormakansız. Aslında ise dengiz cüdayam katta. Ha, cüdayam katta. Onun için hangi kub? Harayıp narsalar bor ki. Dengizde boşuda yanıcı vulkanı bor mavcudat yaşaydı. Oşa mavcudatını boşuda minlap mitti çırakçeler bor. Aha. Bundan katrandey kap kara su. Kunduzday karışıp gitmedi. Yine uçan balıkçelerem bor. Ularda kanadı bor. Ular kub. 10,000'den aşık. Aha. Şuna hangi acayip manzara buladı ki? Vay ey. Bunu görmezden durup tasavvur kılış kıyın. Başka, ne hangi zambarayı da öldürüş mümkün mü? Bitti zambarayı bile öldürüp olmayıdı. Kami de 10 tas gerek. Yürüyler. Zambarayı da gelemez. Mayla, ayıtmanı 10 tadan köprak gerek. Kere bize tabağımız, kettik. Mana bunga bir qaraylar. Bu mittigina zambarachani yelkada olib yurish mumkin. Yana boshqalari ham bor. Bu barcha qurol yaroqlarning podshosi. Otganda nishonda adashmaydi. Ana u topchalar 2000 qadam masofadan o'ldiradi. Tengi yo'q qurol. Menda yana bitta zo'r narsa bor. Shuni hosil qiladigan portlatkich. Bu koptokchani 1000 qadamdan otish mumkin. Koptokcha portlaganida 10 qadam masofadagi barcha dushmanlar ko'rmay qolishadi. Faqat xiliga ehtiyot bo'lish kerak. Tag'in uni bexosdan qo'lga olib tushirib yubormanglar. Bu uzoq yurtdan keltirilgan. Yevropada ham ommalashgan. Butun dunyoga dong'i ketgan bo'ladi. Bu shisha idishni portlatkich deb atashadi. Bu juda ham xavfli narsa. Qani ortimdan yuringlar. Aytmoqchi, sal narroq surilib turinglar. Noto'g'ri turibsizlar. Men nazarimda shunday. Men hammasini olaman. Ehtiyot bo'l. Joningdan to'ydingmi deyman? Nega baqirayasan? Nega keldinglar? Kim sizlarni chaqirdi? Sizlar qaroqchisizlar-a? Baliq ovlash juda qiyin bo'lsa kerak. Tinchlikmi? Arava qani? Sende yol bas. Arabanı alıp gitti. Arkın tamanga çöpemiz. Hop. Yoldan kaç. Kim kerak? Olov kerak, olov. Yo'ldan qoç. Yo'ldan qoç.
Çın saat tezleştir. Bunu kal tezra yıkır. Ha, hazır. Butunlay esingizni yedingizmi? Yetar ona. Tepib tushirib yubor. Tepib yubor. Ana o'g'irlashib ketdi. Taqsir. Ehtiyot bo'ling. Xonim, o'zing tinchlangan bo'larmiding? Seni deb o'lishimga sal qoldi. Qarang. Qarasangchi. Otach. Shuni istayapsizmi? Qaroqchilar aslini olganda. Qaraylar. Nima u? Qochqol! Panohing tasira. Bo'lasanmi? Agar boshingga tekanda o'lib ketarding. Yo'lboshchi bilan shunday gaplashasanmi? Balki seni taqsirim deb atarman. Xo'sh, tayyormisizlar? Ha. Unda olg'a. Dengiz bizni kutyapti. Baboyliklar. Zambaraklarni yaxshilab tozalash kerak. Keyin otishga tayyorlab qo'ying. Aylana doirasini 3 futgacha kamaytiring. Eshkaklar ko'tarilsin. Zudlik bilan ochiq dengizga yo'l olamiz. Yelkanlar ko'tarilsin.
muqaddas bo'ldi. Dağlarda yaşasak da lisunga singari o'g'ri emasmiz. Bizga xalqimiz oq fotiha bergan. Muhrni qo'lga kiritganimizda lisunga jazosini oladi. Mana bu ummonda bizni boy qiladigan nahang yuribdi. Dengizga nigohimizni dengizga qaratib uni tutaylik. Ketdik! Olg'a! Bular esini yeb qo'yibdi. Dengizga chiqamizmi? Kichkinagina qayiqda nahang tutib bo'larmishmi? Ey ovozingni o'chir vaysaqi. Hazrati oliylari, bizda muhr bo'lmasa-da davlat nomini ifodalovchi noma bor. Senga poytaxtni ko'chirishimiz mumkin emas. Biz o'z uyimizni qabristonda ko'rishimiz mumkin emas. Ayniqsa saroyni, uni ko'roning xarobalari o'rnida ko'rishimiz to'g'rimikan? Haq gap, hazrat oliylari, mamlakatning bu qismida Koreya sulolasining izdoshlari ko'p. Yangi poytaxt qurishimiz kerak. Bu o'tmishni ortda qoldirish uchun oqlona qadam bo'ladi. To'g'ri. Sizlar aytganingizdek poytaxtni ko'chiramiz. Ammo yangi poytaxtning muhri yo'q. Shunday ekan biz ko'cha olmaymiz. Sizning 5 kungina vaqtingiz qoldi. Demak, poytaxtni ko'chirish bahonasida vaqtni cho'zib turmoqchi ekansiz-da. Moho buni uddalaydi deb umid qilaman. Ha, ko'roni yo'q qilish bilan mamlakatimizni qonga botiramiz. Bundan tashqari saroy uchun ularni bolalarini tortib olishimiz kerak. Unda nahangni boshimizga o'ramizmi? Qirollik kengashi hamma narsadan ko'z yumgan. Biz esa ularni shu holatida foydalanib qolishimiz kerak. Bo'ldi, senga o'xshash vaysaqi bir yigitni tanirdim. Meni qo'lim o'zi qilishga intilyapti. Yana g'ing deguncha. Kerak emas. Yaxshisi borib ishimni qilay. Ovqat va ichimlik keltiraman. Portlagichlarni otuvchi qurilma 2 dona. Shisha idishli portlagichlar 300 dona. Qurollarni bari kemaga ortilgan. Va nihoyat. Nihoyat dengiz shabadasini his etyapman. Ertadan keyin dunyodagi eng tezkor kemani boshqarasiz. Ertaga yo'lga chiqamiz. Yavol yana bir kun ortiqcha yashashini istamayman. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Shunda. Yaval, bu man hamon sumaga tegishli. Yo'lboshchi, bu suvni ichish mumkin emas. Dengiz suvidan o'lib qolish mumkin, ichmang. İçmeyin demez sizge. Nahay, karaylar, ana nahay. Kayırda kuruyorsunuz. Hep bu yırtıç balık. Nahay geliyor bu. Kuzis açsa ise bu yırtıç balık. Yok yok yok. Bu nahay. Kara kara geliyor bu. Ye, oy. Yo'qqa, yo'lboshchi.
Hay kolini ver. Yolbaşçı karayın onu kutkarış gerek. Hazır nakan yap koyadı. Şile. Karabol. Dört. Kola kolin. Degide. Yolbaşçıda hangi tekizde? Vay! Yelken! Demek ki valla kırkağı boyuna yönetirken biz de. Ne taksir? Bu kemede onu darhal günü tutuvalamız. Ha. Yeval. İstesen dünyanın nereki bir şeyi kaçıp geçeyim mümkün. Ama ben dünyadaki en tez yürer kime yegesim ben. Yanımızdan uçup etken de miydi? Şiş nasıl? Çekin bunu. Kara, ana onu mu? Bana bunu tez değilse bu arada. Koyun. Açasın. Ben güzel bana yüzeltiniz robotiz. Kımırlasın ki. Nega imirsin ey sen? Nima qilishim kerak? Tezroq qimirla, harakat qilyapman. Bo'lsang-chi. Qani, yo'q, yo'q, yoqdim. Jangga tayyorlaning. Ha, jamalay tayyor. Voy. Jangga tayyorlaning. Jambalaylarni tayyorlang. Ko'ngilni olaman. Nega otmayapsan? Voy. Oteng. Otaç. Siz dünyadaki en tez yürür kime dekenin şu mu? Ha? Ben bunu da edemedim. Halike. Sorunu hazırlayın. Ahtıdan nakayın rahatka ravala boğa şekli. Kanak oraylıkçı. Yok yok yok. O arka gel. Ana bu. Vay. Ye. Bunu karay. Qoyil bizda hangni ushladik? Yashasin! Tinchladinglar. Bu yirtqich baliq. Oddiy baliq. Nahanglar butunlay boshqacha bo'ladi. Nahotki bu nahang bo'lmasa. Bu nahang emas. Necha marta qaytarishim kerak? Kitni suzgichlari juda ham ulkan. Uning bitta suzgichini o'zi bu yirtqich baliqdan kattaroq. Hey, ne manarda vaysa yapsan? Volkan'a hoş görmedi. Sen nakhan kudu üydük kette digendin. Mana kurduk nakhan ikide sigirden kette yemez iken. Kayığını tızatamız da yana dengizge çıkamız. Ne man? Ha? Vay lanete. Ha, yaramaz. Tentak, endi nahangni qanday tutamiz? Yaxshiroq nishonga ol. Uddaladik! Bu zambaray bilan nahangni tutamiz.
odam kimi o'g'irlamoqchi misiz? Nahotki shunday kemani bir kishi boshqara olsa, bekuda o'ynayapsizlar. Kemani o'g'irlay olmay halok bo'lamiz. Bo'ldi, men bu ishda ishtirok etmayman. Yo'q, bunda tuyog'ing ish qildi. Kemani sen boshqarasan. Kemani bir kishi boshqara olmaydi. Senga yordam berishadi. 30-chiga kemam quloq solardi. Meni har kuni urishadi. Men bunga rozi emasman. Yo'q. Bugundan boshlab Chulbon 2-chi o'ringa ko'tarildi. Nega endi? Ha, agar yo'lboshchiga yordamim kerak bo'lsa, men harakat qilaman. Mayli. Roziman, tanla. Sen. Va ablah. Rasa üstünden kulgandin ha, yaramaz. Endi ham oqsoqolga qo'l ko'tarasanmi, ha? Endi u oqsoqol, ha, u taqsir. Ash, diqqat bilan eshitinglar. Ummonda suzish, ko'lda suzishdan farq qiladi. To'lqinga qarshi suzsang halok bo'lasan. To'lqin bilan birga chayqalish kerak. Tushunarlimi? Nafasingizni ushlab turasiz, keyin nafas chiqarasiz. Ha, buni yaxshilab eslab qoling. Aksincha qilsangiz o'lasiz. Qaroqchi ekanligimda meni savdoyi nahang deb atashardi. Dengizda menga quloq solishingiz kerak. Shunday qilishimiz kerakki, bizni ta'qib etishmasin. Yo'lboshchi bilan yordamchisi boshqa kemalarni yondirishga ko'maklashishlar kerak. Tog'dagi xatoyingizni qaytarmang. Hamma bitta rejaga amal qilish kerak. Xo'sh, demak, siz ikkovingiz vazifangizni bajarib bo'lganingizdan keyin men darhol kemani egallab olaman. Boshqalar bilan birga sizlarni kutib turaman. Shundan so'nggina yengil nafas olishimiz mumkin. Ha, eng muhimini aytish esimdan chiqayapti. Mana senga. Yuringlar. Tushunarli deyish kerak emas. Diqqat bilan eshiting, yo'lboshchi. Siz hech narsani tushunmaysiz. Sal e'tiborliroq bo'linglar. Esingizda bo'lsin, hammangiz meni aytganimni bilasiz. Yaxshi, tushunarli. Aytdim-ku, tushunarli deb vaysay bermang. Endi men sizga yordamchiman. Hamma gapimga hamma quloq solish kerak. Albatta. Ha, xuddi shunday bo'lsa, chizgan chizig'imdan chiqmaysizlar. Yo'lga chiqishga shaymiz. Iloji boricha kam odam qolsin. Qolganlar tepaga chiqishsin. Hamma kemaga chiqsin! Ha? Muammo chiqdi. Bu yerda dengiz qo'shinlari bor ekan. Dengiz qo'shinlari? Oha, endi nima qilamiz? O'rin bosar. Faqatgina shu yetmay turuvdi. Yo'lboshchi kelgach nima qilishni o'ylaymiz. Opa, nega buncha imirsidayapti, ha? Shoshilinglar. Bo'la qoling. Ey, kimsan? Tezroq bo'la qolsang-chi. Kimsizlar? Hozir. Hozir. Mana senga. Mana. Hat!
aka! Tezroq bo'ling! Qochinglardan tezroq! Mana senlarga! Zobit Moho? Umid ham qilmagandim. Joning juda savil ekanmi? Sen boy bo'lishni juda ham orzu qilganding. Bugun ishni oxiriga yetkazmasdan qo'ymayman. Ovozingni ochar! Bugun dunyoni tark etasan shekilli. Menga barabar. Yo'lboshchi, tezroq kelib qursa ishchi. Yo'lboshchi, yo'lboshchi. Arqon uchlang! Qani? Yaxshi, tortinglar! Tortinglar! Kuchliroq! Seni kallangni uzish uchun qaytib kelaman. Hammasi yonib ketibdimi? Bir nechta kema qopdi xolos. Nahangni tutganiga yo'lga chiqamiz. Nuqul shunday deysiz, qarang, kemalarimiz shikastlangan. Ummonda qanday yashaymiz? Diqqatdan eshit. Bizga davlat muhrini o'g'irlagan qaroqchilar hujum qilishdi. Garchi biz kemalarimizdan ayrilgan bo'lsak-da, Chosonning muhri uchun jonimizni xavf ostiga qo'ydik. Muhrni qo'lga kiritgach, bizga hujum qilgan qaroqchilarni qanday topamiz? Ularni albatta topamiz. Endi bu qaroqchilar qishlog'i hisoblanadi. Aholining bari qaroqchilar bilan til biriktirishda ayblanadi. Bu sumotlarmi? Qiziq. Dengiz tubi suv o'tlari bilan qoplangan. Demak, bu yerda nahanglar yashashadi. Qaranglar, nahang! Uning yelkasiga bayroq sopi qadalgan. Kattaligini qarang. Rostdan ham yelkasida bayroq hilpirayapti. Katta qarmoqni tayyorlang. Hop bo'ladi. Biz tayyormiz. Xonim, sizga nima bo'ldi? Nima? Fikringizdan qaytdingizmi? Yonidagi bolasi shekilli. Judayam kichkina ekan. Nima?
Unchalik yaxshi ko'rolmayapman, ammo nahang bolasi hali sut emadigan yoshda. Biz hammamiz charchadik. Ammo hayotimizni o'zgartirish uchun nahanglarni o'ldirish kerak emas. Xonim. Buyruqni bekor qilasizmi? Yo'q. Nahang mo'ljalga olinganmi? Unga tekkizamiz. Kim bu ablah? Nimalarni o'ylab qolding? Ko'z yetguncha suv. Aql odam kattaroq narsaga intiladi. Bu umman bizga to'g'ri kelmaydi. Ana undan boshqa hech kimda dengiz kasali yo'q. Hay odamlar, tepaga tortinglar dedim-ku axir. Ishingizni ayamang. O'rtadagilar, nega qotib qoldingiz? Mana bu ablah rostdan ham qaroqchi bo'lgan shekilli. Ha, mana narsani o'rganib olib, uni gumdon qilish kerak. Yana ikkinchi o'ringa o'tib olganiga o'ylayman. No, davallari. Yo'lboshchi, menga bir daqiqa e'tibor qarating. Men bir narsani tushunmayapman. Cheksiz ummondagi nahanglar bitta yoki ikkita emas. Muhrini yutib yuborgan nahangni qanday topamiz? Bu oson. Biz nahanglarni birin ketin tutaveramiz va oxir muhrini yutib yuborgan nahangni topamiz. Nahanglar unaqangi katta emas ekan. Gapimga qo'shilasizlarmi? Hammasini tutamiz. Eh, sizlar bir to'da omma tog'liklar. Buni oson deb o'ylayapsizlarmi? Nahangni qarmoq bilan tutmoqchimisiz? Nima u mitti go'sht parchasimidi? Sixga tortadigan. Ana endi ko'zingizni kattaroq oching. Mana bu nahang. Qaraylar, rostdan ham uni burni yelkasida ekan. Bu dahshat. Men uni burni yelkasida degandim-u. Qani bir ko'raychi. Aftidan bu urg'och shekilli. Tanasi juda ham kichkina ekan. Kichkina degani shumi? Nahotki bundan ham kattasi bo'lsa. Albatta. Uni mo'ylovi shunaqangi kattaki. Buni tasavvur ham qilolmaysizlar. Shu nahangni tutmoqchimidinglar? Ha? Nima uni tutish mumkinmi o'zi? Nahangni dengiz mahluqoti degan siz emasmidingiz? Uni qovurish, yegacha qatish mumkin degandingiz-u. Sizga nima bo'ldi? Nahanglar shunaqangi ulkan bo'ladi o'zi. Nega bizni yo'ldan qaytarmading? Ortingdan dengizga ergashtirib kelding. Voy jilurgur, sizlarga nahanglar ulkan bo'ladi deb necha marta aytgandim. Hay, u 10-o'rinda, eng kichkina. Voy saqa. Uni bunchalar kattaligini nega boshidanoq aytmading? Mana senga. Mana. Voy. Bu sumama? Ha? Nima, tirik qolibdimi? Sizlarni shunday qo'yib qo'yar ekanmanmi? Sizlarda dengiz va baliqlar bor. Bizda esa zambaraklar va katta qarmoqlar. Nima deysizlar? Bugun kim rahlatga ravona bo'larkan? Dengiz kimga yordam berarkin, ha? Kelinglar jang qilamiz. Sizlar 5000 kishilik qo'shinni yengansiz-ku? 5000 deganing sal oshirib yuborilgan. Kelinglar jang qilamiz. Biz bu dunyoda ushlanib qoldik. Hatto ko'zlarimiz ham xiralashyapti. Nima dedik? Kelta o'ylamanglar. Ularda zambaraklar bor. Bizni boshqa ilojimiz yo'q. Suma. Bu ikkovimizni adovatimiz xolos. Biz yakkama-yakka jang qilishimiz kerak. Aqli kalta ayol. Sendagi ayol kema boshlig'i bo'la olmaydi. Yigitlar, uning kemasini kulini ko'kka sovuring. Uzr, bu yerga yana bitta kema suzib kelyapti.
Harbiy kema. Odam go'shti yeyish kerak. Bala bilan ham yashab bo'lar ekanmi? Ha, biz tog'li yigitlarmiz. Taqsir qaroqchilardan doim baliq kiri keladi. To'g'ri. Tog'lar haqiqiy erkaklar uchun, dengiz esa ayollar uchun. Buta ham tog'da yashagan. Shunday. Qaroqchilar shunaqangi ovsarki, hayotini kemaga ishonib topshirishadi. Shuning uchun ham ulardan juda ham ovsar deyishadi-da. Bu gap to'g'ri. Ha, yashasin tog'lar. Muqaddas Buta meni kut. Men sunak tog'i yo'lbarsiman. Bu o'sha jinni yo'lbars-ku. Eski tanishingizman. Qo'nim, ularni kemasi zambaraklari to'sib turibdi. Yo'lboshchi, uni qara. Biz ikki o't orasida qoldik. Vaqt bo'ldi. Hujumga! Kemani qo'lga oling! Hujumga! Kimga qarshi? Ana o ablaqga qarshi. Men yordamga keldim. Xonim, yordam bering. Sen kimsan? Men tog'li savdo yo'qmi? Bu jangni bizga taqli yo'q. Keta qolaylik. Bilganlardan qila berishmaydimi? Bu to'zulimni taqiqlaydi. Qo'lga qurol olmang. Qilishni tashlang. O'lishimga hali erta. Men yashashni xohlayman. Yo'lboshchi, eshityapsizmi? Kema suzib ketyapti. Yo'lboshchi. Sen uzoq chidading. Kema boshlig'i Suma g'olib bo'ldi. Tabriklayman, kema boshlig'i. Qoyil, g'alaba! G'alaba! Tabriklayman, qabul qiling. Sen kimsan? Tog' yo'lbarsi Chasa Jumman. Chasa Jummisan? Demak, tog'liklar va dengiz qaroqchilari hamkorlik qilishlari lozim. Kelinglar, bir umrga birodar tutinaylik. Axir deyarli birodarlarmiz-ku. Ha, og'a, og'a! Og'a! Bosqinchilarni hammasini qirol qo'shinlariga topshiramiz. Ularni tanasini boshidan judo qilishadi. Ular Sumaga qarshi qilich yalang'ochlashga jur'at etishdi. Sizni mansabingizdan judo qilishgan. Chunki siz birodarlaringizga xiyonat qilgansiz. Nazarimda sira ham o'zgarmabsiz. Faqat boshqalar haqida o'ylamaslik kerak deb necha marta aytganman-a? Barcha tentak odamlar oxir-oqibatda hokimiyatdan mahrum bo'lishadi. Вы такой мудрый капитан. Мы просто Biz shunchaki tasodifan bemahalda o'tib ketayotgan yo'lovchilarmiz. Bizga keching. Bosqinchilar qaroqchilarga qarshi jang qilmoqchi bo'ldimi? Bu aqlga sig'maydigan narsa. Albatta, u bunday qilmasligi lozim. Meni kechiring. To'y yo'lbarsi shunaqangi muloyimlik bilan kechirim so'rayapti-ki. Salam xuddi unda kechirim so'ra. Unuttingizmi?
O'zingiz aytgan edingiz-ku, qaroqchini ikkita yo'li bor. Baliqlarni boqish yoki ajdarho oldiga qaytish deb. Bosqinchining ham ikkita yo'li bor. Pulni olish yoki xaliga ularni hayotini saqlab qoling. Shoshma, men hali gapirib bo'lganim yo'q. Xonim, yo'lboshchi! Yo'lboshchi! Ismim Suma. Nega Yevolni o'ldirdingiz? Unda katta qarmoqlar bor edi. Nazarimda u baliqni o'ldirmoqchi bo'lgan va shu paytgacha nahanglarni poylab bergan. Ammo niyatiga yetolmadi va o'zi baliqlarga yem bo'ldi. Men ikki barobar ko'p soliq to'layman. Sizlar xotirjam bo'lishingiz mumkin. Sizning hayotingiz qancha turadi? Nahang uchun qancha mukofot tayinlangan? Nahang uchun mukofotmi? Nahangni tutsangiz hayotingizni saqlab qolaman. Aks holda sizni o'lim kutadi. Shundaymi? Aytgancha endi men buyruq beraman. Siz esa nahangni tutish uchun javobgarsiz. Tushunarlimi? Siz istaganingizni qilishingiz mumkin. Faqat iltimos. Bitta narsani unutmang. Nimani? Bu kemada men buyruq beraman. Qo'mondon. Men.
sen ozu karakçılar bilen mi yok ki biz bilen mi? Ozu bunun mahamiyeti var. Karakçılar hem baskınçılar hem bari bir gör. Avser karakçılar ve baskınçılar türlü mevkiye gege. Sen umumun yapamasakken bol adı. Benimce hazır yine cengde yutkazdınız. Sizin yolbaşçınız şuna hangi korkup gettik ki hata keçirim soradı. Ey espas! Bu hakiki yolbaşı da. Lesin gege karşı mardana var ceng kigen şuna alayım mı? Lesin ge. Bu kim ozu? Bu ay savatsızları. Kralın ismini kayırdın abi neredeyiz ha? Kralın ismi bile işimiz yok. Biz fakat ajdar kızı yevalını tan olamız. Ajdar kızı? Haa ajdar da kızı. Bizim yolbaşçımızın ailesi buğrular dodasından. O kademi uruğdan. Hey uklama. Dengiz çıkındıları bile gepleşme. Ne münce münge yapışı olduyiz? Oz halimge koyayım. Tağlıklar hakiki erkekler. Karakçılar hakiki erkek. Yok ee. Müştekine kızge boyusun işe Müştekine diyeceğim mi? O zingiz kudum maldek ildiz kavşey sizler ki. Sizler ise sasigen balagiysiz. Bas kılsa işçi. Muttahamlar. Uruna. Ты ведь притворяешься? Ханым, belki yunup olsak bular mı de? Kulingiz bağlık bulsa, kanda yunas. Avukat yiyiş, su içiş gerek bakır. Bıra malab yunu alışam gerek. Siz yuna verin, men karamayım ben. Belki kulingizini urup sındırar mı? Bıra tölek kişenden ham kutulu olamaz. Hazretleri, görüyor bu devilere karşılık göstermekte. Rahipler ve onların karındaşları katta tasir ege. Ziyonçiler bu devilikten targ'ib qilish yaptı. Onların mal mülkünü devlet hazinesi faydasiga müsadara qilish gerek. Hazreti Ali'leri, görüyor ziyonçilerini zudlik bilan bostirish gerek. Ben hamşını haklardım ama haligacha kolumda devlet muhri yok. Biz muhrini topishga urin yapmaz. Yaxshiroq harakat qilishingizni maslahat beraman. Sizni faqat 2 kun vaqtingiz qoldi. Ammo harakat qilayotganingizda natijasini ko'rayotganim yo'q. Nahangda ham boshqa jonivorlar singari o'ziga yarasha fe'latvori bor. Bizni albatta tutamiz. Buning uchun 2 kun yetarli. Nahang juda ham ulkan. Tuta olarmikansiz? Onasini o'rniga bolasini tutamiz. Turgan gapki, ona bolasidan voz kechmaydi. Shu tariqa birdaniga 2 quyonni tutamiz. Bu qizni nega qoldirdingiz? Nahang ajdar farishtasi, shuningdek ummon ruhi hamdir. Ruhni tutib olsak, ummon g'azabga to'ladi. Bu qanchalik qayg'uli bo'lmasin, ayni shu qiz ajdarni ko'nglini yumshatdi. Nega qarashli bo'lganingda shu qo'ylarga tushmasding?
Aklıda uşanda seni öldürsem bolarken. Tüntek kız yine. Qanday bilak uzuk? Oyimni sovg'asi. Oyimdan qolgan yagona yodgorlik. Oying qayerda? O'lganlar. Askarlar o'ldirishgan. Nima uchun? Meni dadam qaroqchi edilar. Oyim esa dengiz bo'yida yashardilar. O'shanda sizdan ham jahlim chiqqandi. Sizni zobit deb o'ylagandim. Bularning bari o'tmishda qolib ketgan. Nega harbiy xizmatdan qochgansiz? Bu meni ahmoqligim bo'lgan. Aslida qolib, mamlakatimni himoya qilishim kerak edi. Nega mamlakatni himoya qilish kerak o'zi? Chet elliklar bostirib kelishsa, qirollar va saroy ayollari birinchi bo'lib qochib qolishadi. Bolalarni qul qilishadi. Odamlarni oxirgi burdanonini tortib olishadi. Bunday mamlakatni deb jonini fido qilish shartmi? Yaxshisi yaqin odamlarni deb o'zini xavfga qo'ygan ma'qul. Mutlaqo haqsiz. Mana shuning uchun ham men nahangni tutmoqchi bo'lgandim-da. Yaşarınıp yürüyüş can getiydi. Hamamız boy buluşumuzun istekendi. Sizin oylengiz yok mu? Yok idi. Ama şimdi taktırımını taptım. Aftıdan cüdeyim hazır keşke okşay size. Hazillashmayapman. Sandeba. Mening uchun hayotimdagi eng qimmatli inson bo'lishga rozimisiz? Voy, sohib jamonimiz qizarib ketdilarmi? Olovni deb bo'ldi. Yuvinishimiz kerak. Oppog'oy bo'lib qoptilarmi? Yuring dedim. Xonim, dengiz suvi iliqqina ekan, ha? Mayda kisavur basharamga qarab iljayib tursa-ya. Mayda kisavur deysizmi? Meni kallam uchun 200 ming va'da qilishgan. Tog'lik isyonchilarning yo'lboshchisimi? Men uchun 500 ming va'da qilishgan. Bunda ahamiyati yo'q. Inson nimalarga erishgani muhimroq. Qarang. Mana u chandiq zobit bilan jangdan qolgan. Mana bu chandiq esa Vietnamdagi dengiz jangidan istalik. Men saroydagi 50 nafar soqchilarni o'ldirganman. Meni esa yolg'iz o'zim 5000 kishi bilan urushishimga to'g'ri kelgan. Men esa Shier changalidan omon qolganman, qarang. Hoy, ajdarni ko'rganmisiz? Bu nimaligini bilasizmi? Meni ajdar tishlab olgan. Qo'rqinchlimi? U yoqqa qarang, u yoqqa. Do'zaxga tushib qoldingmikan deb o'ylagdim. Boshqa yigitlarning ahvoli nima kechdi ekan, ha? Pak Yu Kwando yil sharafiga ega bo'lganlar. Boshqalarga ham shu nasibsin. Peshonam qursin. Men tog'larga qochib ketgandim, ammo dengizda o'lish peshonamga yozilgan ekan-da. Biz birga ishlaymiz. Hamkorlarmiz. Shuncha madimmi? Tarixni yangi sahifasini ochamiz. Yo'lboshchi? Ha? Ey. Nima qilyapsan? Nima? Senga nima kerak?
Nima? Menga gapiryapsanmi? Ha, senga gapiryapman. Nima? Chim, boshqa. Qorayni o'chir. Qoramni o'chirayman. Nega yopishib olding? Men yopishdimmi? Chim. Sen ham yo'qol. Menga de baribir. Nega bir o'zim qaytarishim kerak? Nega hamma tekis joyda o'tiribdi-yu? Men oyog'im ostida teshik bor. Tizam og'riyapti. Hech biringizni ko'rishni istamayman. Uni kechiring. Kechirib meni pishirib ye. Bizni baribir qadr etishadi. Bas qil. Bas qilmayman. Mana u xonim bilan yo'lboshchimiz shu yerda. Ha, hech nima deyman. Yo'q, shu yerda. Sizlar ham qo'rqmay qolibsizlar-da, qoroqchilar. Bu yoqqa. Mana u tonkalarni ko'zimdan yo'qoting. Nima bu? Voy! Men bu yerdaman. Xonim. Yo'lboshchi. Shunday. Shu yerdaman. Yo'lboshchi. Meni qutqaring. Xo'pmi? Qutqarasiz, ha? Rahmat. Rahmat. Meni unutmanglar. Voy! Men bu yerdaman. Voy, ey! Qo'lim og'ridi. Nima bu? Yaqinlashmang. Kekmiyonu qayoqqa yashirdingiz? Sen tog' isyonchilari tomonga o'tib ketishing shart emas. Oldingizda juda ham aybliman. Axir xayrlashmasdan qochib ketdim-da. Sen doim bizni birodarimiz bo'lib qolasan. Sen buyuk odam bo'lishing kerak. Meni tushunyapsanmi? Tezroq bo'linglar. Summa bilan jang qilmoqchimisiz? Dengiz janglari qaroqchilarni mahriga tushgan. Toqqa qaytinglar. Aytmoqchi edimki, agar toqqa yo'lingiz tushib qolsa, biz xursand bo'lamiz. Sizlarni oilamiz a'zosi deb qabul qilamiz. Bunday mehmondo'stlikni hech kim rad eta olmaydi. Menda taklif bor. Agar istasangiz, shu yerda qolishim mumkin. Ko'nglingiz istasa, men bilan birga keting. Men nizomni buza olmayman. Sumani yo'q qilishim shart. Sumani albatta yo'q qilaman. Bilan qaranglar. Dengiz rangiga qarab nahangni topamiz. Murutlar quyuqlashyapti. Orqaga qaytganimiz ma'qulroq. Nahang ajdarni farishtasi-ku. Uni tutish oson bo'ptimi? Mana bora qol. Korona qol endi. Yaramas nahang. Yuqori tezlikda olg'a. Qat bu qirol qo'shinlarining ishi ekan. Ular qishloqni qaroqchilar qishlog'i deyishibdi. Erkaklarni qirib tashlashibdi. Bolalarni qullikka olishibdi. Bu Moxon ishimi? Bu ablahni riyokorligi chegara bilmaydi. O'sha ablahni topib, boshini yechib tashlashim kerak. Qanday qilib? Dengizga qaytamiz. Yana jang qilamizmi? Men dunyoni qutqara olmayman, ammo yaqin odamlarimni himoya qilishim shart. Shunday. Unda o'sha yerda qolish kerak edi. Oldin berga qaytdingiz keldi. Endi orqaga qaytasizmi? Chulbon.
Sen endi hisob bo'yicha ikkinchi bo'lasan. Ketdik. Nega qaqayib turibsizlar? Yuringlar, yuringlar. Yo'lboshchi, men Toxtanglar. Beveringlar. Yo'q, toxtang. Davom eting. Toxtang. Ularni qo'ldan chiqarib yuboramiz. Bu kemada men buyruq beraman. Men kema boshlig'i sumaman. Nahang bolasi suv ostida uzoq tura olmaydi. Nahang tez orada suv yuzasiga chiqadi. Tezlikni pasaytirish kerak. Pasaytiring. O, bo'ladi. Nahangni ko'ryapman. Qaranglar, nahang. Onga buriling. Onga burul. Onga burulamiz. Bizning maqsadimiz bolasi. Bolasi tutilsin. Xo'p, ular yaqin kelishmaydi. Ot. Hatta qarmoqlar. Tortinglar. Tezroq. Xo'p bo'ladi. Zambarakdan o't oching. Otmang. Gapimni diqqat bilan eshitinglar. Nahangni qo'ldan chiqarsak, kunimiz bitta deya beringlar. U ruh ekanligini unutdingizlarmi? Xo'p bo'ladi. Shu yo'l bilan nahangni tutish oson deb o'ylaysizmi? Ajdar farishtasi yaqinroq kel. Suv yuzasiga tushaq. Zambarakdan oting. Tayyorlaring. Portlagichlarni uloqtiramiz. Shekilli. Ana o qizni. Tezda suvga uloqtiring. Xo'p bo'ladi. Nayzalarni oting. Qirg'oqqa qaytib, nahangni tortib ketamiz. Qayrilamiz. Xo'p bo'ladi. Omondan bu haqda kelishgandik-ku. Biz bilan bo'lishni xohlamaysizmi? Farosatli ekansan. Odamlarni bilmas ekansan. Yordamchi, labay. Agar olov qo'riqga yetib borsa, hammamiz ko'z ochib yumguncha baliqlarga yem bo'lamiz. Buni unutmang. Kemaga tushganni joni bir deyishadi. Bir kunda o'lishimizni xohlaysizmi? Buni hali ko'ramiz. Menga tahdid qilishga hadding sig'dimi? Chunki men haqiqiy erkakman. Toshlar qizi. U qaytibdi. Yes.
kelibsan. Tuzukmisan? Nahangni qo'ldan chiqarmang. Uni mahkam ushlang. Sanchi, men o'tkazib yubor. Bosqinchining ikkita yo'li bor. Pullar yoki sohib jamol ayol. Bu haqda keyinroq gaplashamiz. Yo'q, topishyapsizlarmi? Ikkimizdan birimiz qirg'oqqa qaytmaydi. O'sha men emasligim aniq. Rahmat, juda vaqtida keldinglar-da. Sen ham odam bo'lishing uchun imkon bermoqchi bo'ldim-da. Devol! Dünyaga jo'nataman. Yeah.
Kaçınlar. Hazır kemi portlaydı. Tezroq bo'linglar. Kemi portlaydı. Kemi portlaydı. Do'zaxga ravona bo'l. Jon Gildan kechirim so'ra. Komandan, bari bir-biriga o'lish peshonamizga yozilgan ekan-da. Chasajunman. Meni eshitasizmi? O'sha isyon ko'targan zobitman. Choson bo'xtoycha nom demak. Men xitoylik ekanman-da. Men Min saltanatining fuqarosi bo'lishni istamayman. Siz bo'lib o'tgan ishlardan xulosa chiqarishingiz kerak. Hokimiyat tepasida sizning sulolangiz bo'lsa-da, xudo sizdan davlat muhrini tortib olishni ma'qul ko'rdi. İlahi kanun yolu da hatta nahang ham uzunu kurban kılışke tayyar. Ama biz ne kralımız? Xitoy muhrini topuş için oz adamlarını ölümge jo'natadi. Siz qanday dünyanı yaratmoqchisiz? Iltimos, o'ylab ko'ring. Agar xalq uchun davlat bunyod etmoqchi bo'lsangiz, unda men sizga xizmat qilishga tayyorman. Nahang yutib yuborgan ekanda. To'g'ri aytyapmanmi? Xizmatkoringiz o'limga munosib. Yaramaslar. O'zingiz olib kelgan bolalarni zudlik bilan uyiga jo'natinglar. Hazrat oliylari, bu Xoqon minni buyrug'i edi. Ovozingni o'char. Sen esa Xan Sanjil. Bugun Xoqonni huzuriga jo'na. Nima? Boyishni to'g'rilab kel. Zudlik bilan. Agar buni qilmasang, bolalaring qul va haram og'asi bo'lishadi. Tushunarlimi? Xo'p, bo'ladi. Undan ko'ra chuq ketganim yaxshi edi. 1392-yilda Li Sunge buyuk Choson davlatini barpo etdi. 1403-yilda esa saltanat yangi davlat